Dehqon aka savdo ishlarini tugatib, xudo xohlasa O'zbekistonga qaytdi. Aziz obunachilar, Pink Lady Rose gilof olmamiz. Xudo xohlasa ertadan ko'chatlarimizni ko'chirishni boshlaymiz. 24 ga 7 aloqadamiz. Nomerlarimiz 97 lik 040 23 21. Shunga aloqaga chiqaverasizlar. Tajriba tariqasida olib qo'ygan mevalarimiz mana 2025-yil 11-dekabr holatida mana ustida turibdi. Bismillah. Holatlari zo'r shu holatda. Ertadan xudo xohlasa 24 ga 7 ishlashni boshlaymiz. Bizda 8 xil meva turini kamida 5 xil 6 navidan bor. Xudo xohlasa jo'natishni boshlaymiz. Ko'rishlaringizki bu tajriba tariqasida olib qo'yilgan olmamiz bo'ladi. Holatlari zo'r. Bizni kuzatishda davom eting. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, do'stlar. Ertadan xudo xohlasa kutamiz.